Matizni o'rnini Nexia olishlaringiz xohlaysizlar, mana Matizni pulini Nexia 2 chiqib turibdi. Ko'rib turishlaringiz mumkin. Шампанский цвет da. Так, Champiro Cobaltni baloni qo'yilgan bunda, заводской balonlari qo'yilgan, yumshoq bo'ladi, Nexia yumshoq bo'ladi. И keyin zanglari ishlangan. Zanglari ishlangan Cobaltni. Ko'rib turishingiz mumkin, bu экспортный variant EGR B 1.6 Nexia. Mana 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'rib turishingiz mumkin. Balonlari, protektorlari boyali yurib beradi. Yana mashina holati. Yurgani kilit bormi bunda, bobur? Kilit berib tur. Nimasini? Ya pultan bor mana. Так, yurgani 100, ha, 498, ha, 198 ming kilometr yurib turibdi ekan. 198 ming kilometr yurib turibdi ekan. Ha, ko'rib tursangiz mumkin. Bunday ichlarning holati. Так, mashina putlari bor, majigari. Majigari polni ishlab turibdi axir. Pultlari polni ishlab turibdi, ko'rib turishingiz mumkin. Mana pulti. Mana ildi, ochdi. Ko'rib turishingiz mumkin, mana shu mashina sotiladi. Sotuvda bor. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, zanglari ishlangan, 198 ming kilometr yurib turibdi. Pultlar ham bor. Так, pulini keladigan bo'lsak, puli 40 million so'm kelishadi u bahodan. Bu Matizni puli. Matizni o'rniga bir Nexia olasalar lekin aytadi. Kime qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Telefon nomerlarini qo'yaman. Telefon nomeringizni aytib bering. 99 Ava. 400 Ava. 60 11. Shu nomerlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin.